Assalomu alaykum azizlar, kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan chaqaloqlardagi shamollashni 2 kun ichida qanday qilib bartaraf etish xususida gaplashamiz. Demak, boshladik. Bahor va kuz mavsumida shamollash xavfi eng kuchli bo'ladi. Isib turgan vaqtda birgina yomg'ir havoni sovutib yuborishi mumkin. O'tib ketadigan ob-havo uchun esa issiq kiyim kiygimiz kelmaydi. Shabodaga esa e'tibor ham qilmaymiz. Ichimliklarimizning sovuqligiga ham natijada shamollaymiz. Ayniqsa yosh bolalar tez shamollashadi. Onalar esa qachon va qanday bo'lganini sezmay ham qolamiz. Eng yomoni bolachalarning shamollashidir. Ularni kasallikni yengishi va davolanishi qiyinroq kechadi. Shuning uchun, demak, kasal bo'lishdan ko'ra, demak, uni oldini olgan afzalroqdir. Buning uchun dastlabki belgilar paydo bo'la boshlaganda, masalan, aksirish, qisqa yo'talish, burun oqishi, uxlaganda burun bitishi va boshqa holatlar yuz berganda, birinchi navbatda kompress qilish kerak. Ikkinchisi, immunitetni oshiruvchi dorilar. Masalan, aniferon kuniga bir mahal yoki askarbinka tabletkasi kuniga 3 mahal. Oddiy qog'ozdagi aptekada sotadiganini, mevalar ta'mli qandga qog'ozga o'ralganlari kerak emas. Tomoqni battar zararlab qo'yishi mumkin. Siroplar ham emas, ularning shirasi ko'pligi tufayli tomog'i shamollab turgan bo'lsa, yomonroq ahvolga tushishi mumkin. Kompressorlar. Kompressni 6 xil turini bilaman, lekin hammasini bir vaqtda qo'llash mumkin emas. Masalan, spirt bilan kompress qilish hech qachon zarar qilmaydi. Quyidagilarning har biri bilan ishlatish mumkin. Ko'pincha spirtli va asalli kompress qilish kifoya hisoblanadi. Yodingizda tuting. Bola badaniga surayotgan paxtangizni tez-tez almashtiring. Masalan, tomoqqa surtib bo'ldingizmi, kurak uchun alohida paxta ishlating. Bir qo'liga surgan paxtani ikkinchi qo'lga surtmang. Spirt bilan butun badanni artish yoki tomoq va orqa ko'kraklarni isitmada, demak, og'rimayotganda ham qilish mumkin. Faqat ochiq yara joylarga tegib ketmasligi kerak. Spirtni idishi bilan issiq suv quyilgan piyolaga solib isitish mumkin. Yoki yopiq obigravatellarning unchalik issiq bo'lmagan bir chetiga qo'yib isitish mumkin. Komfortni spirt bilan, ya'ni hid o'tkir, agar bolaning burni bitib nafas olishda qiynalayotgan bo'lsa, buni qilish kerak emas. Isitmada ham qo'llamagan ma'qul, faqat shamollashning boshlang'ich belgilari va asoratida tomoq, orqa, kurak, qorin va belga surtilishi mumkin. Minovazin bilan tomoq, bel va kuraklarni isitmada, demak, mumkin emas bu ham. Demak, minovazinni surtishimiz mumkin. Distillanmagan paxta yog'ini isitib surtish, yengil massaj qilish kerak. Isitmada esa bu ham mumkin emas, eslab qoling. Isitmada, demak, spirt, yog', demak, bularni minovazin, demak, bularni umuman qo'llash mumkin emas. Qo'y yog'ini eritilganini surtish. Bu ham, demak, bolangiz isitma qilayotganda, demak, va turli xil kasalliklarda, misol uchun angina yiringlaganda, appendicit ehtimoli bo'lganda yoki teri kasalliklarida umuman, demak, qo'y yog'ini ham surtish mumkin emas. Demak, ushbu aytib o'tgan kompressorni faqatgina o'sha shamollash alomatlari boshlangan birinchi kundanoq, demak, qo'llasangiz, bolangiz albatta 1-2 kunda tuzalib ketadi. O'ylaymanki, ushbu ma'lumotlarim sizlarga manzur bo'ldi. Agar videoyimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang do'stlar. E'tiboringiz uchun rahmat.